Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekiston xalq artisti Malika Ahmedovani yaxshi taniysiz. U ijro etgan raqslar hali hamon sevib tomosha qilinadi. Bugun ko'plab yosh raqqosalar uchun ustoz hisoblangan san'atkor ayni kunlarda nimalar bilan bandligini bilish maqsadida u bilan uchrashdik. Malika opa, ortda qolgan kunlarni eslaganda nimalarni xayol qilasiz? Umrimni san'atga bag'ishladim. Va bundan sira afsus qilgan emasman. Hali aqlimni tanimasimdan turib, mashhur raqqosa bo'laman derdim va bunga astoydil ishonardim. O'ziga shukr, qiyinchiliklarni yengib niyatimga yetdim. Rahmatli ota-onam qalbi pok, samimiy insonlar edi. O'sha kezlar san'at yo'lini tanlaganlarga nisbatan qarashlar yaxshi emasdi. Lekin ular raqqosa bo'lishimga qarshilik qilishmadi. Otam hincha qo'shiq kuylab raqs tushishimni yoqtirardilar. Qo'limdan yetaklab xoreografiya maktabiga olib borganlar. Tug'ilganimda otam rahmatli Mohira deb ism qo'yganlar. Xoreografiyada tahsil olayotganimda ustozlarimning ko'pchiligi rus millatiga mansub edi. Shu bois biz rus tilida so'zlashardik. Ular meni Mohira deb chaqirishardi. Ismimni buzib aytishayotganidan jahlim chiqardi. Bir kuni otamga ismimni Malika qo'yaylik deganman. Oilada 4-chi erkak farzand bo'lganim uchun otam ko'ngan va darrov ismimni o'zgartirib kelganmiz. Shu tarzda Malika asl ismimga aylandi. Liboslar borasida oddiy, biroz kengroq libos kiyishni yoqtiraman. Bu borada qizim eng yaxshi maslahatchim. Qomatga yopishib turadigan ko'ylak kiyishni xohlamayman, chunki bunday liboslar ayolni nazokatli ko'rsatmaydi. Har bir ayol did bilan kiyinishga intilishi lozim. Men to'yga chiqmayman deya barcha takliflarni rad etganman. Hozirgi raqqosalarda texnika kuchli, lekin ular olmos kabi yaraqlamayapti. Menimcha buning sababi to'yga chiqishi bo'lsa kerak. Inson psixologiyasi shunday. Bugun bir so'm topsa, ertasiga undan ko'prog'ini xohlaydi. Bir paytlar menga to'y takliflari bo'lgan, ammo katta-katta rahbarlarning iltimosini ham rad etganman. Men katta sahna uchun tug'ilganman derdim doim. To'yga odamlar bir-birlarini ko'rish, suhbatlashish uchun borishadi. Raqqosa ming jon kuydirib xirom aylamasin, ijrosi munosib baholanmaydi, deydi O'zbekiston xalq artisti Malika Ahmedova. Eslatib o'tamiz, Malika Ahmedova 1950-yil Chimkent viloyati Sayram qishlog'ida tavallud topgan. 1984-yilda O'zbekiston xalq artisti unvoni berilgan. Shuningdek, Malika Ahmedovaga bag'ishlab Bu sehrli raqs dunyosi video filmi suratga olingan. Aktrisa keyingi yillarda baletmeysterlik qilmoqda.